fc muxlislarining sevimli sevimlisi Tony Ferguson Salt Lake city shahrida bo'lib o'tgan turnirda bobbi gringa qarshi navbatdagi mag'lubiyat bilan karyerasini tiklay olmadi uch raund davomida Green ustunlikka erishdi Tony faol boshladi lekin oxiriga kelib tezligi yetmadi jang tugashiga 10 sekund qolganida Bobby raqibini bo'g'ib qo'ydi Tony taslim bo'lmadi referi aralashdi ferguson allaqachon ketishi kerak edi tonini to'xtatish kerak shaxsan men uning keyingi jangi uchun qiziqishim yo'q toni yirtqich hayvon edi el elkuki nimaga aylandi u davrlar endi yo'q afsonasini bunday holatda ko'rish achinarli o'n ikkitalik g'alabali seriyadan so'ng ferguson qatorasiga oltinchi mag'lubiyatini qabul qilmoqda katta ehtimol bilan toni ushbu mag'lubiyatdan so'ng ham faoliyatini yakunlamaydi uni faqat bitta odam to'xtatib qolishi mumkin bu danayt dana Tony bilan shartnomani bekor qilish kerak siz ham fikrlaringizni kamentariyada yozib qo'ying biz esa davom etamiz o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ssilkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil mmma promokodini tersangiz birinchi to'largagan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd 2 million olti ming so'm bonus pulini taqdim etishadi hammaga omad biz esa davom etamiz kevan holland asosiy kartning birinchi jangida Michael kiazani birinchi raundda submission orqali mag'lub qildi va katta ehtimol bilan top 15 reytingiga yo'l oldi Derrick Lewis tezkor de nokaut bilan markus del limani shunchaki yo'q qilib tashladi jang boshlanish bilan bahaybat Derrick tizasi bilan masvedal uslubida raqibini muvozanatdan chiqardi va ushbu hujum finish bilan yakunlandi omen event jangi yakunlandi ushbu jangda yan Blahovich Alex Pereira ga qarshi ak chiqdi to'liq davom etgan jangda Alex Pereira hakamlarning qarori bilan g'alaba qozondi shu tariqa braziliyalik yarim og'ir vazndagi debyuti omadli chiqdi hakamlar sizningcha to'g'ri qaror qildimi menimcha Blakhovich zerikarli jang qilishga harakat qilganiga uni jazoladi shaxsan mening fikrimcha Blakhovich ushbu jangda g'alaba qozongandi siz ham fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying dahshatli yakun jastin gejidan super nokaut Dustin Poirier birinchi raundda ustunlikka erishdi bir necha bor gejiga sezilarli zarbalar berdi va shikast yetkazdi ikkinchi raund avvalida ham Poirier bosim qilayotgandi aynan shu vaziyatni kutgan geji yashirin haykik ijro etdi va Dustin yiqildi Justin bitta haerfis tushirishga ham ulgurdi uyog'iga referey xordin jangni to'xtatdi bmf kamari hozirda gejida ular o'rtasidagi hisob 1:1. bir bar. geji va dastin o'rtasidagi 3-chi jang siz uchun qiziqmi yoki qiziq emas shaxsan men uchun juda qiziq siz ham fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying Conor McGregor ushbu jangdan so'ng jastin gejiga ge murojaat qildi uning gaplari Justin, men seni majag'lab yuboraman men haqiqiy bmf kamari egasiman agar geji xohlasa sariq chaqaga ham jang qilishi mumkin jinursincherni agar xohlasang chaqiruv tashla dedi Conor McGregor. video va ushbu turnir haqidagi shaxsiy fikrlaringizni video kommentariyasida yozib qo'ying sizlar bilan doimgidek tahlil mm kanali keyingi yangiliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr